Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'g'il qasosi. Hayotiy hikoya. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Tezroq qimirlay qolsangiz-chi. Shohruxning keladigan payti yaqinlashyapti. Juda injiq bo'lib qolgan. Tag'in bir baloni boshlamasin. Bir qovog'i uyulsa, kunlab ochilmaydi. Shohsda juda hayajonlanar, shoshilardi. Shuning uchun bo'lsa kerak, nimanidir tushirib, nimanidir to'kib yuborardi. Shoxsda miyamga tez-tez bir fikr kelib turibdi. Bolaga to'g'risini aytsammikan? Har holda qush tilini qush tushunadi. Shoxsda eshikdan o'g'li kirib kelib, yillar davomida ichiga ko'mib yashayotgan siri hoziroq oshkor bo'lib qoladigandek darrov bosh chayqadi. Aslo Qudrat aka. Aslo. Ayniqsa hozir uning o'tish davri. Bunaqa gapni mutlaqo ko'tarmaydi. Shohsa Qudratni itarguday qilib chiqarib yubordi. Eshikni yopayotganda zinapoyadan kimdir ko'tarilayotganday bo'ldi. Shohruxmi? Yo'q, hali erta shekilli. Tezroq stolni yig'ishtirish kerak. Shohsda fujer, qoshiq, sanchqilarni idish yuviladigan joyga qo'yib ulgurmasidan eshik qo'ng'irog'i chalindi. Keldi. Xudo bir asradi. Agar yana 2-3 daqiqa qolganidami? Assalomu alaykum, oyi. Shohruh ostonadagi gilamchaga oyoq kiyimlarini arta-arta devorga suyanib turib qolgan Shohistaning ro'parasiga kelib egildi. Shohista odatdagiday o'g'lining ikki yuzidan o'pdi. Yaxshi keldingmi o'g'lim? Hamma ishlaring joyidami? Mashqlaring yaxshi o'tyaptimi? Hech qayering lat yemadimi? Hammasi zo'r. Shohruh rukzagini yerga qo'yib oyisiga sinchiklab tikildi. Oyi, biznikiga hech kim kelmadimi? Shohistaning sal sokinlasha boshlagan yuragi qayta urib ketdi. Yo'q, nega unaqa deysan? Haligi bilmadim, xuddi eshigimiz ochilib yopilganday bo'ldi. Zinapoyada bir kishini ko'rdim. Nuqul ko'zini lo'q qilib menga qaraydi. Qoqilib ketay dedi. Shohruh gapirardi-yu, oyisidan ko'z uzmasdi. Shohsa o'g'lini nigohiga dosh bera olmay, boshqa tarafga qaradi. Ha nima qilsin o'g'lim? Shohsani tomog'i quriganday ovozi zo'rg'a chiqdi. Chiroyli yigitsan-da. Balki qizi bordir. Kiyov qilgisi kelgandir-da. Shohsa tiliga qayoqdan bu hazil keldi bilmasdi. Boring-e. Men to'g'rilikcha so'radim. Qornim ochib ketdi, oyi, nima bor? Avval yechinib ol. Hozir stol tuzataman. Shohsa o'g'lini oshxonaga o'tkazgisi kelmadi. Uni yotoqxonasiga kiritib, o'zi stolni yangilashga tushdi. Shohruh kun davomida bu mavzuga qaytmagan bo'lsa-da, Shohsaning yurak dukuri tinchimadi. Nazarida o'g'li qoshiq sanchqilarning juftligini ham payqab qolganda edi. Hatto oyi, bugungi oshingiz juda boshqacha bo'libdi. Gurunchi o'rmalab ketibdi deya lutf qilganida ham qandaydir sir bordek tuyuldi. Aytaylik deydi-ya. Aytishku oson. Keyin nima bo'ladi? Shohsa bu haqda o'ylashga ham qo'rqardi. Shohsa Shohruxni shunday oldiga o'tkazib, hamma gapni gapirib tashlagisi kelardi. Hatto aytadigan gaplarini ipidan ignasigacha xayolidan o'tkazardi. Shohrux, o'g'lim, inson hayoti har doim ham o'zi istaganday bo'lavermaydi. Men chiroyliman. To'ksman, baxtim ham, hayotim ham chiroyli bo'ladi deb o'ylardim. Shubha qilmasdim bunga.
Ehtimol shuning uchun baxtimni Xudodan so'ramagandurman. Yalinib, yolvormagandurman. Balki mening ilk xatoim o'shadir. Ortiqcha o'zimga ishonib yuborganimdir. Ammo men bu haqda endi o'ylayapman. Lekin o'ylaganlarini oq-qorani ajratib qolgan o'g'liga aytish osonmi? Qanday qilib 16 yoshimda texnikumning 1-kursida o'qiyotganimda o'qituvchim nomusimni bulg'agan deydi. O'g'li, oyi, nega boshqa qizlarning emas aynan sizning deb so'ramaydimi? O'qituvchim ham chiroyli yosh edi. Uning boshqalar orasidan aynan mening ajratib shirin gapirishlari juda yoqardi. Buning yaxshi emasligini bilsam ham nima bo'pti? O'qituvchim menga kulib qarasa, men unga tabassum qilsam deb o'ylardim. Buning oqibati xiyobonlarga pinhona boshlashi va sharmandali bir voqea bilan tugashini bilmasdim deya olarmidi? Albatta yo'q. O'qituvchisi 1-2 uchrashuvdan keyinoq oyoq uzib ketganiga chiday olmay, o'zini anhorga tashlamoqchi bo'lganlarini balog'atga yetgan o'g'liga qaysi til bilan aytadi? Agar shu xotiralarni hayot sahifalaridan qirqib tashlasa, unda oilali bir erkak bilan yashab, nikohsiz farzand ko'rganini qanday tushuntiradi? Ba'zan o'zini o'zi tushunmaydi. O'zini o'zi yeb tashlaydi-ku, Shohruh uni qanday tushunsin? Axir tuppa tuzuk tarbiya ko'rgan qiz edim. Nima uchun hayotimni boshida yo'q adashib ketdim? Bir adashsang, to'g'ri yo'lga tushib olishing qiyin bo'larkan deya o'zini oqlaydimi? Rost, yoshligini xazon qilgan o'sha o'qituvchidan keyin erkaklardan ko'ngli sovidi. O'zini ham, o'zgalarni ham yomon ko'radigan, jizzaki, asabiy bir kimsaga aylandi. Men texnikum bilimi bilan qolib ketmoqchi emasman. Oddiy hamshira bo'lib ishlagim yo'q. Vrach bo'lmoqchiman. O'qishni davom ettiraman dedi ota-onasiga. Aslida qishloqqa borishdan sovchi kutayotgan, orzu-havas bilan sandiqqa sep taxlayotgan ota-onasidan qo'rqardi. Bolam, qiz bolaning bozori bir qiziydi, keyin soviydi. O'qiyman degan o'qishing 7 yil ekan degan onasini ham siltab tashladi. Ammo o'qish qayda? Shu kayfiyat, shu xayolot bilan o'qishga kirish osonmidi? Shaxsda o'sha kunlari bugun o'zimni o'ldiraman, ertaga o'ldiraman deb o'ylardi. Biroq har gal jur'at qila olmasdi. Baribir jasadimni topib olib yorishadi. Keyin ahvolim ma'lum bo'ladi. Ha, shuning uchun o'zini o'zi nobud qilibdi deyishadi. Bular haqida o'g'liga gapirib bera olarmidi? Ayta olmagani uchun Shohruh o'zining dunyoga kelishi ildizlarini ham tushunarmidi? Shohistaning xotira to'rlarini uzib, telefon jiringladi. Divanda cho'zilib, qo'ng'iroq bo'lishini kutayotgan Shohruh qimirlashga ulgurmay, Shohista yosh qizchalardek dik etib o'rnidan turib go'shakni ko'tardi. Eshitaman. Men o'g'lingni ko'rdim. Qudratning hayajonli ovozi eshitildi. Kap-katta yigit bo'lib qolibdi. Eshityapsizmi? Shohistaning nazarida o'g'li boshini ko'tarib uning gapiga quloq solayotgandek edi. Shuning uchun g'ing etmay turardi. Zinapoyada to'qnashib qoldik. Ko'rishgim, bag'rimga bosgim keldi. Ishonasizmi? Ko'zlarimga yosh keldi. Shohista yana indamadi. Oyi, kim ekan? Shohruhning ovozi keldi. Dadang deb qo'ya qolsang-chi. Qudratning besabr ovozi eshitildi. Bilmadim, musiqa qo'yib qo'yishdi. Seni qizlaringmi dedi Shohista go'shakni qo'yib.
U o'g'liga jilmayib tursa-da, ich-ichidan yig'i ko'tarilib kelayotgan edi. G'alati shu Qudrat aka. O'zining aytkisi kelmaydimi? Dadasi, dadasilab gapirayotgan dugonalarini ko'rganda, Shohsaning yuragi qo'zg'almaydimi? U ham Qudrat akaga dadasi degisi kelmaydimi? Ammo buning iloji yo'q. Yaxshi musiqa ekanmi? Shohruxning ko'zida sirli bir surat yaltiragandek bo'ldi. U nimanidir fahmlayapti. Shohsaning yuragini qo'rquv chulg'adi. Bo'lmasam, ba'zan ancha musiqa chalib, keyin gapirishadi-ku, dedi Shohsa o'zini xotirjam ko'rsatishga urinib. Ammo uning ko'ngli xotirjam emasdi. Nimaga? Qudrat aka birinchi bor kelayotgani yo'q. U viloyatda yashaydi. Shohsa u bilan o'zi ishlaydigan kasalxonada tanishgan, davolangani kelgandi. Yolg'izlik jonidan o'tib ketgan kunlari edi. Ish joyidagilar unga bir kampirni uyini topib berishgan edi. Ayolning oyog'i singan, o'rnidan tura olmasdi. Ijarama ijara yurib toliqqan, uy egalarining qovoq tumshiqlaridan zada bo'lib qolgan Shohsa tuvak tutishga ham rozi bo'ldi. Boz ustiga agar Shohsa unga yaxshi qarab parvarish qila olsa, o'lsa barcha marosimlarni joy-joyga qo'yishni bo'yniga olsa, kampir uyining uni nomiga o'tkazib bermoqchi bo'ldi. Uy yaxshi edi. O'z paytida badavlat bir erkakning mahbubasi bo'lgan ekan. G'ishtdan qurilgan hovlisi bor uy edi. Keksalikmi, yolg'izlikmi? Juda injiq edi. Ba'zan o'ziga kelib qolgan paytlari albatta turmush qur, farzand ko'r deya nasihat qilardi. Vaqt soati yetib kampir bandalikni bajo keltirgach, uy Shohsaga qoldi. Boshdan oyoq tozaladi, gullar o'tkazdi. O'zim qolsam bunday qilaman, unday qilaman deya havaslanadigan Shohsa yolg'iz qolgach negadir xavfsalasiz bo'lib qoldi. Ayniqsa tunlari o'ziga o'zi juda g'arib ko'rinar edi. Hammaga yo'q yo'q deyavergach ota-onasini ham xavfsalasi pir bo'lgan. Avvallari oyda, yilda qishlog'iga borib turardi. Borganda har uchragan odam yoshing o'tib ketyapti, qachon erga tegasan deya so'rayverishardi. Bezor bo'lganidan keyingi paytlar umuman qishlog'idan oyog'ini uzgan edi. Qudrat xuddi o'sha paytlari uchradi. Ungacha ham turmush qurish, uchrashishni talab qilgan erkaklar bo'lgan edi. Ammo u rozi bo'lmadi. Hech kimning oldida sira oshkor, tili qisiq bo'lishni xohlamas edi. Qudratga kelganda o'zini qo'yib yubordi. Qudrat unga boshqa erkaklarga o'xshab oilasini yomonlamadi. Xotinim u bu deb yozg'irdi. Faqat qiz tug'adi. Menga o'g'il kerak. Hozircha shar'iy nikohdan o'tib turmush quramiz. So'ng ajrashib, sizga uylanaman deb ham va'da bermadi. Shunchaki uning yo'ldoshi, suyanchig'i bo'ldi. Shuning uchun Shohsa undan hech qachon hech narsa so'ramadi. Shohsaning bo'yida bo'lganini bilgach, men qo'limdan kelgan yordamni beraman. Hech qachon sizni tashlab qo'ymayman dedi. Shohsa avval uyi, so'ng ishini o'zgartirdi. Katta shahar, birov bilan birovni ishi yo'q. Shohruxning dunyoga kelishi unga katta quvonch baxsh etdi. Qalbida hech qachon his etmagan mehrni his etdi. Mayli, Qudrat aka xohlaganda kelib, xohlaganda ketib yursin. Menga onalik baxti yetadi deb o'ylagan edi o'sha paytlar. Shohrux ulg'aydi. Otam kim deb so'raydi. Vafot etgan deb yolg'on gapiraman deb o'ylamagandi. Shohruxning savollariga vafot etgan degan javob bilan to'xtab qolmadi. Nega dadamning surati yo'q? Vafot etgan bo'lsa, suratlari bo'lishi kerak-ku. Dadamning qarindoshlari yo'qmi?
Shohsta avvaliga dadang unday odam edi. Bunday odam edi deya go'zal ertak to'qimoqchi bo'ldi. Bunday savollarni eshitgach, teskari ertak to'qilib ketdi. Vafot etgan dada yomon odamga aylandi. Shuning uchun bobong, buvilaring ham meni yomon ko'rib qolishgan. O'zimning qishlog'imga ham dadang tufayli bora olmayman degan bahonani topganidan o'zi ham suyunib ketdi. Axir o'g'liga to'ysiz, nikohsiz farzand ko'rganim uchun qishloqdoshlarim oldida yuzim yo'q deya olmaydi-ku. Shundan so'nggina Shohruh dadasi haqida so'ramay qo'ydi. Ammo uning ichida otasizlikka qarshi bir isyon borligini his etardi. U dadang yomon inson edi deganga o'zini ishonganday qilib ko'rsatsa-da, bir kuni kelib, bu haqdagi barcha sir asrorni so'rashiga Shohistaning fahmi yetardi. Shohruhjon, men senga podshohlar ismini qo'ydim. Ko'ngling sultonlarnikiday bo'lsin dedim. Sen tug'ilgach, butun kuch-quvvatim, mehrimni senga berdim. Sen menga onalik quvonchi, baxtini berding. Men senga umrimni berishni xohladim. Topgan tutganimni senga sarflashga urindim. Hech kimdan kam qilmay deb, ishdan so'ng ham tinmay ishladim. Qo'shimcha pul topay deb, o'qalashni o'rgandim. Xalq tabobati. Nima uchun faqat seni baxtli qilish uchun? Shohista hatto shu gaplarni ham o'g'liga ayta olmaydi. Bir qarashda ona bola juda inoqqa o'xshaydi. Yana bir tarafdan ikkovini orasida jar bordek tuyuladi. Qudrat o'g'lini 1-2 marta uzoqdan ko'rgan xolos. Chaqaloqligi, go'dakligida erkalatardi. Uyning ichida o'ynatardi. Ammo oq qoraga fahmi yetgach, Shohista uni yaqinlashtirmadi. Suratlarini ko'ring. Axir men unga dadangni oilasi bor. Biz yashirincha turmush qurganmiz deya olmayman-ku dedi. Mana. Qudrat markazga maraka oshirishga kelganda ota bola zinapoyada duch kelishibdi. Doim haydaysiz Shohista. Axir biz er-xotinmiz. O'rtada farzandimiz bor. Men sizni sog'inib kelaman dedi Qudrat rangi bir oqarib, bir qizarib. Tezroq ketinga tushgan Shohistaning yelkasini quchargan. Shohistaning bu qanaqa er-xotinlik deb faryod solgisi keldi. Ammo u Qudratga shunday deb e'tiroz qilishga haqlimi? Uzoqda bo'lsa ham shu odam borligi uchun o'zini ona, ayol deb his etadi. Ko'ngliga shaytoniy hissiyotlar oralamaydi. Yolg'iz qo'rquvi o'g'lida. Ko'chaga chiqaylik desam unamaysiz. Ko'p odam taniydi. Undan ham yomoni Shohruhning biron o'rtog'i ko'rib qoladi deb xavotir olasiz. O'zi baribir o'g'limizga aytish kerak endi. Yosh bola emas dedi Qudrat xayrlashgani kelganda. Aytdik ham deylik. U quvonarmidi? Ko'ziga axloqsiz ota-ona bo'lib ko'rinmaymizmi? Bordi-yu, tushunadi. Yangi zamonda bolasi ham deb tasavvur qilaylik. U otasi bo'la turib, otasiz yashashga ko'nikarmikan? Sizning uyingizga bostirib borsa-chi? Yo'q, tezroq keting. Yopiqlik qozon yopiqligicha qolsin. Yana ozgina o'tiray. Hali erta, Shohruh kelmaydi. Qudrat divanda o'tirib, yoniga Shohistani tortdi. Shohista kamdan kam hollarda hissiyotga berilardi. U o'zini doim o'g'lining nigohi bilan nazorat qilardi. Ammo hozir ko'p narsaga ilojsizlanib qoldi. Qudratning yelkasiga boshini qo'yib yig'lab yubordi. Yig'lamang Shohista. Shu kungacha bo'lgan barcha kunlar o'tib ketdi. Xudo xohlasa bu kunlar ham o'tadi. Shohruh ham yigit bo'ladi. Oila quradi. Bizni tushunar. Qudrat Shohistaning sochlarini silay boshladi. Ular hayotlaridagi ikkoviga tegishli bo'lgan barcha muammolarni unutishib,
bir necha daqiqaga o'zlarini olamida qolishdi. Eshik taraqlab ochilmaganida ehtimol yana qancha qanday o'tirishardi. Shohruh ovoz ham bermadi. To'ppa to'g'ri bostirib kirdi. Ikkovi baravar o'rnidan turishdi. Men bilib yurgandim, sezib yurgandim. Men bu odamning uyimiz atrofida o'rilishganini ko'rganman. Shohruh, o'g'lim, shohsda ko'zlarining qorachiqlari kengayib, dir-dir titrab, divanga yaqinlashayotgan o'g'lini to'smoqchiday oldinga intildi. Siz meni aldagansiz. Kim deb so'radima bu ablahni? Uyga ertalab kirgan. Tanishim demang faqat. Men bilaman. Shohruh, o'g'lim. Qudrat boshqa so'z deyishga ulgurmadi. Shohruh boksda o'rgangan usullari bilan 1-2 urushdayoq Qudratni yiqitdi. Uning burnidan tirqirab qon kela boshladi. Shohsa o'g'lining yelkasidan tortar, kuchi yetmas. Yelkasini bir silkitgan edi, burchakka uchib ketdi. Shohruh o'g'lim, tegma, o'ldirib qo'yasan. Shusiz ham o'ldiraman. Men uni juda ko'p boyladim. Doim o'zi biznikiga keladi. Demak, u sizning. Shohruh yerga engashib tepdimi, urdimi? Shohsa chinqirib yubordi. U mening erim, seni otang, tegma dedim senga. Shohruhning urushga cho'zilgan qo'llari havoda muallaq turib qoldi. Orqasiga qayrilib bir pas jim turdi-da, "Yana aldayapsiz," dedi xansirab. "Yo'q, o'g'lim. U rostdan ham dadang, faqat hozir emas, keyin aytaman. Hozir unga qarash kerak." Shohsda o'rmalaganday bo'lib telefonga bordi. Qudratning og'zi burnidan hamon qon kelar. Shohruh serraygancha turardi. "Alo, bu tez yordammi?" "Tamam. Muallif Malika Banu. Hikoya Odnoklassniki sahifasining hikoya va qissalar guruhidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat." Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.